Assalomu alaykum. Fransiyaning Renault avtomobillari endi O'zbekistonda sotilmoqda, ya'ni ishlab chiqarilyapti. Bu ko'rib turgan avtomobilimiz Renault Arkana deb atalar ekan. Bugun sizlar bilan birgalikda shu avtomobilni obzor qilamiz. Qani boshladik. Bu avtomobilimiz 1.6 motor, 114 ot kuchiga ega. Danligi 5.5, shaharda ichiga 8.5 litr benzin sarf qiladi. Avtomat korobka va mexanika 3ta pozitsiyadan iborat. Ya'ni birinchi pozitsiyasi mexanika, ikkinchi va uchinchi pozitsiyalari avtomat korobka. Arkana avtomobili bir qarashda BMW X6 avtomobilini eslatib yuboradi. Baland avtomobil. Balonlari ham ancha katta. Orqa bagaj hajmi ham katta, ichlari ham kengichkina. Juda qilib qulay qilib ishlab chiqarilgan. Zavodskoy 17 diska balon qo'yilgan, saka diskalari ham o'zining brendini diskasi. Bu avtomobil Jizzaxda ishlab chiqarilyapti. Zavod, yangi zavod qurilgan. Fransiya brendi. Renault brendi, ya'ni Renault deyiladi xalq tilida. Xo'p, mana yon boshidan ko'rinishi. Bir qarashda X6 ni juda ham o'xshash qilib chiqarilgan, lekin oldilari boshqacha. Oldilari o'zgacha fason qilingan, mana nikel qilib, mana pastda tumankalari. Xo'p, oldi faralarini ko'radigan bo'lsak, mana oldinda qasqa LED qilingan. Kunduzgi svet, ya'ni o'taltirgan payt yonib turadi. Mana bu faralar, blizhni dalni, mana bu pavorotchik, keyin mana nimada ham bor, bu tarafida ham nomer taqiladi. Keyin mana bunaqa ko'rinishi Captiva Captiva avtomobillariga o'xshatib qilingan. Tashqaridan ko'rinishi mana shunday. Orqada tepada antennasi bor. Mana orqada katta qilib Arkana o'zini nomi yozilgan va brendi. Mana orqa faralari ham to'liq yonadi, qizil bo'lib. Orqa stop, ya'ni mana pavorotchik. Orqa bagajni ham ochib ko'ramiz. Xo'p, bu yerda zadni kamerasi bor. Bu yerda bosasiz, ochiladi. Mana ichkari hajmi. Sidenalar, orqa sidenalar yotqizilsa bo'ladi, yana ham kengayadi. Keyin mana bu yerda zapaska baloni. Oddiy diska balon, o'sha qalin balon, ya'ni bir xil malibularda ingichka balon qilib qo'yiladi, bunda yaxshi ekan. Zapaskasi endi salonlarda birma-bir ko'rib chiqamiz. Eshikni ochganimdan birdan monitorim yondi. Mana bu bakoy oynalarni degrovka qiladi. Xo'p, bu oynalarni ko'tarib tushirgich, bu blokirovka qilish va ochadi oynani. Mana eshikda ichki qismi, mana ko'rib turganingizdek shunaqa dizayn qilingan. Kolonkalari pastda, mana bu yerda joyi bor, mana buni ushlab ochiladi. Kiyimi plasmas taraflari, bu ikkinchi pozitsiya, uchlar boshqacha, yana ham komfortroq bo'ladi. Mana bunisi kojinni qilingan charm. Endi salon. Xo'p, sidenalar bilan material, ya'ni kojinni emas, ikkinchi pozitsiyaniki bar bor. Bu avtomat korobka, ikkinchi va uchinchi pozitsiyalari avtomat korobka bo'ladi. Birinchi pozitsiyasi mexanika ekan. Xo'p, mana bar ochganda mana ozgina kichkinagina joyi bor.
tırsak koyuşka kolay kılınca rüşnöy bana bana bu tarafları zaretçik ulusu böladigen bana bu tutatadigen hop abagref sidenler oldu kitabı sidenler kızıydı cruise control hamma funksiyaları var bunda rulda yerleşken bilasizlar ana ikkita funksiyasi ham ishlaydi. Bemalol mana bu bilan bosib qo'yasiz va gazni bosmasdan mana shu rul mana shu knopkalar orqali gazni ko'tarib tushirishingiz mumkin. Bemalol tezlikni oshirib tushirishingiz mumkin. Gazdan oyoqda olgan holda uzoqroq yo'lda yurgan paytingiz. Ki mana bu funksiyasi masalan 70 ga qo'yib qo'yasiz, 70 dan ko'tarilmaydi. Ya'ni qancha gaz bossangiz ham o'sha 70 dan ko'tarilmaydi spidometr. Şu funksiyası hem cüdeyim kolay kılınken yani bu funksiyon biliyorum bu üçte bölüşkede üçüncü pozisyede işleydi rol kızıydı hopkin loyga yürüş için alakta funksiyası var yani bu sırpanca yolları yürüş için rol kızıydı sidenalar kızıydı monitor bunda hama yani tildi almıştırsa böyle adı hazır Ruski'de turibdi. Orqa kamera ham shu orqali yo'nadi, GPS boshqa hamma narsa mana shunda bor qulayliklar. Xo'p. Mana bu avarinki. Abishni hamma biladigan narsalari. Xo'p, mana bu orqali telefonni yoqib o'chirish baland ovozini ko'tarish, tushirish. Mana shunda mana shu tarafda bo'lar ekan hammasi. Rulda keyin mana bu narsa bor. Funksiya SOS, ya'ni MCS'ga xabar beradigan. Agar O'zbekistonda ishlamasligini bilmayman, lekin mana shu avtomobilda qo'yilgan, demak, yaqinda ishlab qoladi, ishlamasa ham. Ya'ni MCS'ga promoy xabar beradi. Agar bironta halokatga uchrab yo avariya holatlarda asqotadi. Mana buni bosib xabar berasiz. 210 yozilgan spidometri. Mana o'rtada tablosi bor. Spidometr, taxometr keyingisi stop start bilan o'taladi. Ya'ni kalit orqali faqat ochib yopasiz mashinani. O'talishi kalit orqali emas. Ichki dizaynlarni ko'radigan bo'lsak, salonda chiroyli qilingan. Orqalari kengish tiqilib qolmaydi, bemalol normal bo'ladi. Mana bu yerda ham 100 binni joyi bor. Yo fleshga tiqib qo'yib qo'shiq eshitsa bo'ladi. Ya'ni bunda disk yo'q. Yo telefon orqali yoki fleshka orqali ulab qo'shiq eshitasiz yoki klip ko'rasiz. Monitorga ruxsat bor. Qonun ham chiqdi. Mana shunaqa, endi orqalarni ham ko'ramiz. Eshik yopirishlari ham juda zo'r, chiroyli. Hal narxlarni ham tanishtirib o'taman sizlarga. Bu avtomobil naqd olsangiz ham bo'ladi yoki 3 yillik leasing asosida ham xarid qilishingiz mumkin. Boshidan 30% ni to'laysiz, qolganini 3 yil davomida, 36 oy davomida to'lab borasiz. Xo'p, mana bu orqada 3 kishilik joy bor. Mana bu zaryadchi qo'yadigan joy bor. Bunda abagref sidena, ya'ni orqa sidenalar qizimaydi, 2-chi pozitsiyada, 3-chi pozitsiyada bor bu narsa. Nima qoldi? Ko'rmaganimiz. Hammasini ko'rdik, adashmasam. Mana shunaqa avtomobil. Endi birma-bir narxlari bilan tanishib o'tamiz. Mana ko'rib turganingizdek, narxlar yozilgan, ya'ni birinchi pozitsiyasi 239 million so'm. Ikkinchi pozitsiya, ya'ni mana bu avtomobil ikkinchi pozitsiya, hammasi 1.6 motor, 114 ot kuchiga ega. 262 million 759 ming so'm ikkinchi pozitsiyasi. Va 3-chi pozitsiyasi 281 million 947 ming so'm narxlanyapti. Ayni
naqd to'laydigan bo'lsangiz yoki leasing asosida sotib olmoqchi bo'lsangiz ham iloji bor. Ya'ni umumiy to'lovda 30% ini boshidan to'laysiz va qolgan summani 36 oy davomida har oyda to'lab borib uzasiz. Xo'p, bunda qanaqa bo'ladi? Birinchi pozitsiya 84 million 74 ming so'm to'laysiz va har oy 6 million 8 ming so'mdan to'lab borasiz 36 oy davomida. Keyingisi boshidan 92 million so'm to'laysiz va 7,5 million so'm oyiga to'lab borasiz 3 yil davomida. 3-chi pozitsiyasiga 101 million so'm oy boshidan to'laysiz va har oy 8 million 200 ming so'mdan 36 oy davomida har oy to'lab borasiz. Shunaqa variantlar ham mavjud. Manzilimiz Surxondaryo viloyati Denov tumanidan ko'rsatyapman. Telefon raqamlarini qoldiraman. Bemalol telefon qilib qolgan ma'lumotlarni olishingiz mumkin.